ko'pchilik faqatgina bitta time frame'da ishlayotganini, qanchalik xato ish ekanini hatto tasavvur ham qila olmaydi. Va men ham shunaqa xato qilar ekanman, deyotgan bo'lsangiz, zarari yo'q. Bugundan boshlab bu narsani siz bilan birga to'g'rilaymiz. Bugun biz siz bilan multiframe tahlilini oddiy qilib tushunish, multiframe qaysi time frame'larda ishlatiladi, multiframe usulida ikkita lifehack haqida gaplashamiz. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Multiframe tahlilini oddiy qilib tushunish. Keling, oldin multiframe'ga o'tishdan oldin timeframe o'zi nima u degan savolga javob berib olamiz. Timeframe o'zbekchada savdo davri deb tarjima qilinadi. Timeframe bu narx jadvallarini tuzishda kotirovkalarni guruhlash uchun ishlatiladigan vaqt oralig'i. Yangi trader uchun bir necha timeframe'larda tahlil qilish qiyin va iloji yo'qdek ko'rinadi. Shuning uchun ham men oldin bitta timeframe eplab olay deyishadi, bo'ldi. Shu bilan bitta timeframe'da qamalib qolishadi. Nimaga traderlar faqat bitta timeframe'ga qamalib qolishlarini asosiy sababi bu har xil timeframe'larda har xil signallarga duch kelishlari bo'ladi. Multiframe tahlilini asosiy maqsadi bizga grafiklarni bitta nuqtasiga taqalib qolmasdan vaziyatni kengroq ko'rishimizga qaratilgan. Multiframe tahlil bizga bozorda haqiqatda nima sodir bo'layotganini aniqlashga yordam beradi. Buning uchun biz oldiniga katta timeframe'lardan sekin o'zimizni ishlaydigan timeframe'larga tushamiz. Buni xuddi yuqori qavatdan pastga tushishga o'xshatsak bo'ladi. Haligacha nimalar bo'layotganini tushunmayotgan bo'lsangiz, mana, vobshe ham oson tenglashtirish. Oldingi mavzudan qisqacha eslatma. Menga AQShni ko'rsating desam, menga shahringizdan turib, u ana tomonda deysizmi? Yo, uni yer sayyorasi xaritasidan topib ko'rsatasiz, to'g'rimi? Endi shu AQShni New York shahrini ko'rsating desam-chi, butun mintaqani qaysidir nuqtasini ko'rsatasizmi? Yo, uni AQSh xaritasidan qidirib topib ko'rsatasiz menga, to'g'rimi? Endi shu New Yorkdagi ozodlik haykalini menga ko'rsating desam, butun AQShni xaritasidan qidirasizmi? Yo'q, albatta. Uni New York xaritasidan qidirib topasiz. Buni hammasi uzoq tushuntirish bo'lsa ham, bizani ishimizga shunaqa ishlaydi hammasi. Oldin katta timeframe'lardan boshlab kichkinarog'iga o'tamiz. Undan keyin ishlaydigan timeframe'larga o'tamiz. O'ylaymanki, mavzuni oxirigacha buni bizga qanchalik kuchli yordami tegishi mumkinligini tushunasiz. Men bo'lsam, sizga buni oddiyroq va tushunarliroq qilib tushuntirishga harakat qilaman. Multiframe'da qaysi timeframe'lar ishlatiladi? Birinchidan, tajribasi bor traderlar bilishadi. Multiframe analizi qanchalik foydali bo'lishini. Ular tushungan narsani hozir men oddiyroq usulda tushuntiraman sizga. Multiframe usulida tahlil qilish bu bitta aktivni har xil tomondan tahlil qilishga yetiladi. Kulguli bo'lsa ham oddiy misol. Uka boshini oldiga orqaga qiladi-yu, masalan, o'ljasini poylayotganida. Bizda ham tipa shunaqa. Siz menga buni nima keragi bor? Shuncha grafiklarni desiz, men bo'lsam sizga bir nechta timeframe'larda ishlayotgan aktivimizni sotishga yoki sotib olishga asosiysi eng foydali nuqtani aniqlash va risklarni pasaytirish orqali zararlarni kamaytirish uchun kerak deyman. Multiframe tahlil uchun 3 ta timeframe bu minimal timeframe'lar soni deb oladigan bo'lsak, sirasi aytib o'tishim kerak. Bu minimal degani bilan 1 minut, 2 minut, 3 minutli timeframe'lar multiframe tahliliga to'g'ri kelmaydi. Bunaqa oralig'i kichkina timeframe'larda tahlil qilish kerak emas. Ularning ham orasida kamida 4 yoki 6 barobar katta timeframe bo'lishi kerak. Misol uchun, siz ishlaydigan timeframe deymizmi yoki sotuvga kirayotgan timeframe? Bu 5 daqiqa deylik. Keling, shuni biz multiframe analizida qanaqa bo'lishini ko'ramiz. 5 daqiqali timeframe siz o'rtacha timeframingiz deylik. Keling, birinchi katta timeframimizni aniqlab olamiz. 5 daqiqali timeframedan 4 yoki 6 barobar kattasi qaysi? Buning uchun 5 ni 4 ga yoki 5 ni 6 ga ko'paytiramiz. Shunda bizda 20 daqiqali yoki 30 daqiqali timeframe kelib chiqadi. Keling, biz 30 daqiqalisini oldik. Uning ustiga ko'pchilik treyderlar orasida mashhur bu time frame. Endi katta time frame'ni aniqlab olganimizdan keyin sotuvni sifatli ochishimizni ta'minlab beradigan time frame'ni aniqlab olishimiz kerak. Buning uchun 5 daqiqalik time frame'dan 4 yoki 6 barobar kichkinasini topishimiz kerak bo'ladi. Demak, 5 ga 4 ga yoki 5 ga 6 ga bo'lamiz. Mayda chuda sekundlarni hisobga olmaymiz-da, yaxlitlaymiz. Shu bilan bizani kichkina time frame 1 daqiqalik ekanini aniqlaymiz. Demak,
sani ishlaydigan timeframelar bu 30 daqiqa, 5 daqiqa va 1 daqiqa. Undan ko'proq timeframelarda ishlash qulay bo'lganligi mana marhamat ro'yxati. Men hozir minimal multiframe tartibini sizga misol qilib tushuntirdim. 1 daqiqa, 5 daqiqa va 30 daqiqa. 5 daqiqa, 30 daqiqa va 4 soat. 15 daqiqa, 1 soat va 4 soat. 1 soat, 4 soat va 1 kunlik timeframelar. Undan kattalarini yuqorida tushuntirganimdek aniqlashni sizni o'zingizga qoldiraman. Esingizdan chiqarmang, oralarida farq kamida 4 yoki 6 barobar katta bo'lishi kerak. Nima keragi bor? Shuncha time frame'larni tinchgina ishlayotdim-ku degan savol hammani xayolidan o'tishi mumkin. Hech nimadan xavotirmang, hozir ko'zingizga ko'p qiyin bo'lib ko'rinayotgan time frame'larni tartibga solib, foydamizga qanaqa usullarda ishlatishimiz mumkinligini ko'rsataman. Multi-frame usulida ikkita lifehack. Yuqorida aytgan gaplarimni tushundingizmi? 30 daqiqa bu sizni narx harakat yo'nalishini aniqlaydigan time frame. 5 daqiqa bu katta time frame. Sizga ko'rsatayotgan yo'nalish bilan bir xil yoki har xil ekanini aniqlash uchun kerak bo'ladi. 1 daqiqa bu sizni sotuvga kiradigan time frame. Xullas, katta time frame yo'nalishni aniqlash uchun, o'rtacha time frame yo'nalishni tasdiqlash uchun, kichkina time frame ishga kirish uchun. Bu time frame'lar yordamida ham sotuvga kirish nuqtalari aniq bo'ladi. Ham global trend yo'nalishi bo'yicha ishlash bo'ladi. Bilamiz, trend bizani do'stimiz. Katta time frame'lardan boshlaganimizda, bilamiz, katta time frame'larda bozor shovqini kam va undagi support va resistance darajalari uptrend, downtrend chiziqlari kichkina time frame'larga qaraganda ko'proq ahamiyatga ega bo'ladi. Bozor har doim ikki holatda bo'ladi. Bu trend va consolidation. Birinchi lifehack narx consolidation holatida bo'lsa, katta time frame'imizda narxni qaysi daraja yonida ekanini aniqlaymiz. Bu resistance bo'lsin, misol uchun. Keyin kichkinaroq time frame'ga o'tamiz va undagi vaziyatni ko'ramiz. Agar katta time frame bizga narxni sotish kerak desa, lekin o'rtacha time frame bizga yo sotmaslik kerak, sotib olish kerak deyotgan bo'lsa, shoshilmaymiz. Unaqada biz yo limit order qoldirishimiz, yo sotuvga kirmoqchi bo'lgan summa yarimi bilan kirishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, narx bizga kerak darajaga kelgunigacha ora-chorada grafikka ko'z tashab turishimiz mumkin. Kimga nima qulay bo'lsa shuni qiladi. Agar hammasi bizani plan bo'yicha bo'lsa, ya'ni katta time frame va o'rtacha time frame bir-birini tasdiqlasa, unda kichkina time frame'ga o'tamiz va sell sotuvimizni ochishga qulay nuqtani tanlaymiz. Xuddi shu holatda teskarisi bo'lsa-chi, misol, katta time frame'imizda narx super darajasi yonida bo'lsa, endi kichkinaroq time frame'ga o'tamiz va undagi vaziyatni ko'ramiz. Agar katta time frame bizga narxni sotib olish kerak desa, lekin o'rtacha time frame bizga yo sotish kerak deyotgan bo'lsa, shoshilmaymiz. Unaqada biz yo limit order qoldirishimiz, yo sotuvga kirmoqchi bo'lgan summani yarimi bilan kirishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa, narx bizga kerak darajaga kelguniga ora-chorada grafikka ko'z tashab turishimiz mumkin. Kimga nima qulay bo'lsa shuni qiladi. Xullas, agar hammasi bizani plan bo'yicha bo'lsa, ya'ni katta time frame va o'rtacha time frame bir-birini tasdiqlasa, bunda kichkina time frame'ga o'tamiz va buy sotuvimizni ochishga qulay nuqtani tanlaymiz. Ikkinchi lifehack narx trend holatida bo'lsa. Xullas, biz katta time frame'ga qaraganimizda narx uptrend holatida va hozir narx o'zini support darajasida deb olaylik. Bunaqa holatda biz o'rtacha time frame'ga o'tamiz. Hammasi bizani planimizda ekanligini tekshiramiz. Plan bo'lsa bunaqa. Agar katta time frame bizda uptrend holatida bo'lsa, biz faqat buy sotuvlarga qulay vaziyat qidiramiz. Sell esdan chiqaramiz. Keyin sotuvni ochishimiz uchun hammasi maksimal sell ochish uchun eng kichkina time frame'imizga o'tamiz-da, sotuvga kiramiz. Xuddi shu holatni teskarisi bo'lsa-chi, misol, narx downtrend holatida bo'lsa va narx o'zini resistance darajasida bo'lsa, demak, biz o'rtacha time frame'ga o'tamiz va sell sotuvlarimizga qulay vaziyat qidiramiz. Buy sotuvlarni esdan chiqaramiz. Keyin sotuvni ochish uchun va hammasi maksimal
сильно учишь учен, и кичкина таймфрейм мазыге утамзады, сделкиге крамзы. Обо, бу таймфрейм лану орасыды сакраб юрыш орныге, котта таймфрейм узыда нарх юналышына анықлады мы? Деме, ишуна узыда сделкиге кірсан болу радио, дейшіз мүнку. Маны фікрым, джигара, котта таймфрейм узын ишыны қысын, бзыге юналышы анықласын. Орташа таймфрейм узын ишыны қысын, сделкелеге кіріш мүнку мүнку маслигіні тастықласын. Кичкина таймфрейм вазифасыны бұсы. Узыге қолдарын. Кичкина таймфрейм сізге риск ва фойданы анық соплаш ва хама сделкалеге анық кіріш үчін хызмат қылады. Бу бзадан талап қылынадыген асоси шартлары. Пулеге амал қыладыген бусы бзадан хич нама кем боп қомиды. Наоборот, депозитымыза сезілерли семырады. Агер трейдингда ишлетеледыген сөзледі адашоткен бусы зарары йоқ. Хама адашкен бошуды, фақат сөзамаз. Шынге трейдер луғаты видеосыны көршизі ва олдынге мавзу. Элиот толқынларыны көршизі маслахат берамад. Джонил оман бусы, сілі білен дәді болды.